Sanjar Ravshanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum Abror aka. Savol: vatanni sevmoq iymondandir degan hadis sahihmi? Shariat bunga nima deydi? Shar'iy hukmni ayting iltimos, Alloh rozi bo'lsin sizdan, debdilar. Savolingiz uchun tashakkur avvalo, lekin bu savolda ham biroz ma'lumot yetarsizligi bor savol berayotgan birodarimizni. Shar'iy hukm ayting degan gap ancha vaznli gap. Buni juda katta tafsiloti bor. Bir inson bir savolni berayotganda u savolga nisbatan shar'iy hukmni ayting deyishlik uchun boshqa savol boshqa bo'lishi kerak. Bu bir. Ikkinchidan, vatanni sevmoq iymondandir. Hubbul vatani minal iymon degan hadis yo'q. Hadis shariflarda bunday matn yo'q. Nabi sallallohu alayhi vasallamga oid bu gap degan odam xato qiladi. Bu gapni isboti kerak, isbotla olmaydi hech kim. Chunki sahih rivoyatlarda ham boshqa biroz zaif bo'lsa-da rivoyatlarning ichida bu gap Nabi alayhi salatu vasallamga oidligi aytilmagan. Illo bu gap hikmatli so'zlardan hisoblanadi. Ya'ni bu joyda biroz istiora bor. Metafora ishlatilgan, ya'ni vatanga nisbatan muhabbat insoniy tuyg'ulardan hisoblanadi. Ya'ni musulmonning albatta haqiqiy ma'noda, ya'ni majoziy ma'noda emas, haqiqiy ma'noda vatani jannat. Lekin inson o'zining ixtiyorida bo'lmagan, o'zi xohlamagan bo'lsa-da, xohlagan bo'lsa-da, o'zi yashayotgan mamlakatni vatani deb e'tiqod qilishligi, o'zi yashayotgan hududni chegaralariga rioya qilishi bu hikmatli axloqiy ishlardan hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka mukarramani jonlariga qasd qilinmasa tashab ketmasdilar. Jonlariga qasd qilinganligi uchun tashab ketganlar. Hijrat qilib Madinai Munavvaraga borganlarida Hazrati Bilol Habashiy radhiyallohu anhu Makka haqida insonni g'amgin qiladigan o'z yurtini qumsab ba'zi baytlarni gapirganlarida "Ey Bilol, yuragimni ezding, ey Bilol, yurakni ezding" deganlar. Ya'ni o'sha o'z tug'ilib o'sgan joyini qumsash, unga nisbatan muhabbatli bo'lish insoniy tabiatlardan. Majoziy ma'noda yashagan yurtidan voz kechish, yashagan yurtiga nisbatan nafrat tuyg'usi bilan shakllanish, tarbiyalanish axloqiy sifat hisoblanmaydi. Vatansizlik, bir matnni eshitib olib, shu matnga zohirdan amal qilyapman deb radikal fikrlarni tarqatish to'g'ri emas. To'g'ri, musulmonlarning jannatda haqiqiy vatani. Bu degani, men O'zbekistonda tug'ilganman, O'zbekiston meni vatanim emas degan gapni tarqatishga sabab bo'lmaydi. Yurtni yaxshi ko'rish, o'z yerini himoya qilish, nomus, mol, iymon, millat, e'tiqod masalalarida insoniy tabiat o'sha joyga muhabbatli bo'lishlikka chaqiradi. Ya'ni vatanni sevish iymondandir degan gap Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari emas, lekin shariat maqsadlariga zid gap emas bu. Bu joydagi iymondandir degani majoziy ma'noda, ya'ni axloq ma'nosida. Iymon axloqiy odam, insonni axloqiy tarbiyalaydigan asosiy unsur. O'sha axloq tarbiyalaridan biri inson o'zi tug'ilib o'sgan joyiga muhabbatli bo'lish. O'zining oilasiga, o'zining yurtiga manfaatli, foydaliroq ish qilishlikka urinish bu axloqiy odamlarning ishi. Zakot masalasida Rossiyada ishlayapsiz, misol uchun. Rusiya mamlakatlarida ishlayapsiz, pulni topyapsiz. Lekin zakotni kimga berasan desa, afzali o'z yurtingizga berasiz. Nimaga? Siz o'z yurtingizdagi odamlarga ko'proq mas'ulsiz. O'sha muhabbatdan o'z ya'ni tug'ilib o'sgan mamlakatingiz, yurtingiz odamlariga aloqangiz borligidan zakotni o'shalarga berganingiz afzal deyiladi. O'sha ma'noda demak, bu gapni rad qilishlik to'g'ri emas, vatansizlik tushunchasini tarqatishga urinish to'g'ri emas, chegaralarni tan olmaymiz biz deb umumiy ma'noda
ikkita qo'shni o'zining uyida ham seni uying emas, bu meni uyim emas qilib janjal qilish to'g'ri emas. Bunday masalalarda odamlarni fikrini buzishga urinadiganlarning gapiga ishonib ketmaslik kerak.